Aka, menga ham yarmini bering. Yo'q, bermayman, bor o'zing olib chiq. Akajon, bera qoling. Yo'q, bermayman. O'g'llarim, ne talashyapsizlar, Bekzod? A, noning katta ekan, o'g'lim. Yarmini ber ukangga. O'g'llarim, hozirgi gaplarim esinglardan chiqmasin. Bekzod, sanda bormi? Ukang bilan bo'lish. Javlon, agar san topsang, akang bilan bo'lish. Sizlar aka ukasizlar. Aka ukani o'rtasida mol, mulk, pul rol o'ynamaydi. Hamisha bo'lishinglar, bolalar. Bekzod, noningni yarmini berchi ukangga. Pomidoringni ham bittasini ber. Avvalo, dadajon. Ha, ukam. Mana. Rahmat, akajon. Javlon ukam. Qara, ikkita soat oldim. Bittasi senga, ikkinchisi menga. Qali, yoqdimi? Zo'r aka, shunaqa soatni orzu qilgandim. Rahmat, sizni yaxshi ko'raman. Mana seni yaxshi ko'raman, ukam. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, namcha xursandsan? Xursandmanda. Loyihamizni birinchi foydasi. Yarim gaplar esizdami? Albatta. Akang bilan har doim bo'lishgin degan. Yarmi sizga, akajon. Zo'r ish bo'pti-ya. Seni yaxshi ko'raman, akajonim. Mana sizni yaxshi ko'raman, akajon. Azizaxon, keling, keling. Qarang, ilohim, bolalarimiz ham katta bo'lishganda dadalariga o'xshab inoq bo'lishsin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Tabriklar, ukam. Deng Groupdan 3 xonali uy oldim. O, zo'r o'tibdi, aka. Xayrli bo'lsin, tabriklayman. Rahmat. Bu esa senga. Rostdan. Dadam gaplari esingdami? Esimda, akajon. O'zingga nimaiki olsang, ukangga ham olgan derdilar. Rahmat. Odam qo'yib qo'yamiz, pulni o'zi oqib kelib turadi. Shahri markazida bo'lsa, bolalar ham katta bo'lishyapti, mulk bo'ladi. Nima deding? To'g'ri o'ylabsiz. Qaysi tumandan oldingiz? Mirobodda? O, sentrdan. Gap yo'q. Rahmat, aka, boringizga shukur. Sog' bo'l. Assalomu alaykum, dadajon. Assalomu alaykum, amakijon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi, rahmat. Sizga sovg'a oldim. Amakijonimga ham. Menga ham? Qarang, aka. Yo'q, e. Voy, qizim. Ye, barakalla. Qizim, baxtli bo'lgin ilohim. Ovora bo'psan-da, qizim. Topganingga baraka bersin. Bir duo qiling. Qo'sha qarib baxtli, saodatli bo'lsin. Rohatlarni ko'rib yuringlar. Rahmat, barakalla, qizim. Dada, amaki, ko'chaga chiqarkansizlar, akam chaqiryapti. Iya, tinchlikmi? Nega? Ha, tinchlik, tinchlik. Qani, yuring. Bo'pti, qani yurib kel. Ha, yaxshi. Dadajon, tug'ilgan kunlaringiz bilan. Bu mashina sizga. O'g'lim. Amaki, esimni tanimmanki, dadam bilan nima olsanglar o'rtadan bo'lishasizlar. Bunisi esa sizga. Iya. Boringga shukur, o'g'lim. Sog' bo'ling. Rahmat. Amaki, tabriklayman. Baraka. Javlon, ukam. Dadamni yoshlikda aytgan o'gitlari esingdami? Esimda, aka. Qarang. Ilohim, bolalarimiz baxtli bo'lsin. Biridan birini kam qilmasin. Baraka top.